Assalomu alaykum, assalomu alaykum hammaga. Jizzax shahar Osiyo mashina bozoridan bugungi videolarda boshlaymiz. Bugungi chislomiz 19-noyabr 2023-yil. Xo'p, hurmatli obunachilar, talablar bo'libdi, videoni bitta mashinaga ko'p vaqtingiz ketib qolibdi, hamma joyini ko'rsatish shart emas deb aytishibdi obunachilar. Endi bugunga sal yangilik qilamiz, mayli sizlarga ham talablaring endi. Videoni ko'raydigan sizlar nima sizlar ham xudo xolasa shuni qilib berishga harakat qilamiz. Mashinani kraskasini so'raymiz, motorlarni so'raymiz, balonlarni bitta ko'rsatamiz, salonni bitta общий сразу tezroq ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Keyin qolgan narsalarni, narxlarini qolgan narsalarni tezroq so'rashga harakat qilamiz. Videoni vaqti o'sha bo'ladi, ya'ni yarim soatdan 40 minut 1 soatgacha cho'zamiz va mashinani ko'proq mashina variant qilib berishga harakat qilamiz sizlarga. Xo'p, kanalga obuna bo'lmaganlar kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Kommentariya yozishdi, like bosishni unutmanglar. Kanalda yangi bo'lganlar kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Hurmatli obunachilar, Ladalarga keldik. Samara Jigulilardan xudo xolisa video qilish harakat qilamiz. Shulardan birinchi boshladik. Yili nechi deysiz aka? 95. Xo'p, 95-yil 09 a? 95-yil 09 mashinamiz. Mashinani bir ko'ringlar umumiy holatini. Mashina saka diskalarda ekan. Kraskamiz qanday aka? Kraskasi asijit bo'lgan. Shifoklyovka, udar degan narsa yo'q-a xudo xolisa. Tushunarli. Motorlashi, motorlar moyiyaptimi, yemayaptimi? Moyiydi mi yemiydi mi? Yemiydi ha? Qachon bo'lgan motor? Motor 3 oy bo'ldi. Motor 3 oy bo'ldi. Uyingiz qilib chiqqansiz, uyingiz minasiz. Xadovoylar hammasi yaxshimi? Aha. Balonlarimiz ham yaxshi holatda. Tushunarli. Nima xarajati bor aka shu kunda? Xarajat yo'q. Mashinani eshitlaring, xarajati yo'q mashina deb turib. Balon holatini ko'ringlar, o'rta holatda turibdi. Mashinamiz saka diskalarda. Taglarni bir ko'rsatib o'tamiz. Nechtalik baloni, gaz baloni? Gaz baloni yo'q, benzin. Benzindami hali? Mashinamiz hali benzindaligini eshitdilaring. Akam mana kinodot kolonkalarda qo'yib, magnitofonlarda qo'yib, akam o'zi ovozini baland qilib ketgan. Birinchi o'rin shu akamga keldik birat ular. Tonirovka boramı unda ham? Ruxsatlari bor-a nasi bo'lsa? Xo'p, kolon tonirovkalarimiz ruxsati bor ekan. Mashinaning salon holatini ko'ringlar. GPS mana. GPS navigator ham bormi? Dominantadan qo'yishdilar, mana bu salon holatini ko'rib o'tdilaring. Registratorlarimiz ham bor. Aka, narxi qancha buni? 3000? 200 ha? Mashinamiz narxi 3200 kelishib berayotgan joyi bo'ladi debdilar. Qayerda mashinasiz? Mashinamiz Jizzax Forujda mashinasi. Nechinchi bozor chiqishingiz? Nechinchi bozor chiqishingiz? Birinchisi, qanchaga bermadingiz? Unisiga baribir. 3000 ga berganimiz. Tindiq 3000 mi? 3200 debsiz. Niyat qancha? 3100 mi? Kelishib beraman. Yo, nasiya so'radim. Yo, nasiya emas. Aha. Xo'p. 3100 ga 3000 ga qo'shishadimi hozir shunda? 3000 mi? Kelishamiz. Xo'p, mashina qaranglar, 3200 debdilar, 3000 ga bermadim debdilar. Mashinaga telefon qilasizlar akamga. Telefon nomeringiz? 291 93 93 291 0990 0999 nomerlarga telefon qilasizlar. Mashina bilan nomer bir xil ekanda. Ha, aka charchamay, rahmat. Hurmatli obunachilar, 2011-yil Neva. Ana mashina holati. Mashinamiz erda berda ozroqqina shpakovkachalar bor ekan, mana bunaqa joylari qilingan debdilar akam. Ozroqqina shunaqa joylari bor debdilar, qolgan joylari hammasi o'ziniki debdilar. Ular ham odam ham keladi, xudo xolisa ustasi bilan bemalol ko'rib olsa bo'ladi mashinani. Mana balonlarimiz, balonlar yangi holatda, oldi ham xuddi shunday holatda. Hop, salonlar ko'rsatinglar, hozir akam telefonda gaplashyaptilar, qolgan akam o'zlaridan so'rab o'tamiz yana bir bor. Rullar, ana bu tablo holati. Skor richak, oldida torpedalar singan, yorilgan joychalar yo'q, hamma narsasi joyida turibdi mashinaning. Pastda lilonun ko'rikchalarimiz bor, silenlarni o'zlaring ko'rdilaring. Akam qayoq ketdilar endi? Sherdamisiz? Motorlari qachon? Motor moy yemaganmi, yemayaptimi? Motor yangi. Motor yangi. Aha, qachon bo'lgan? Motorni? Ha. Motor qachon chiqdi motordan? Motor bo'lganmi o'zi? Motor qildi yaqinda. Aha. Xo'p, motor shu kundan moy yemaydi. Yo'q, bir gap. Akinat radiatorlar ham yaxshimi? Yaxshi. Radiomos tovozi yo'qmi? Yo'q. Aha, tushunarli. Narxi qancha buni? Narxi 60 000 so'rayapti. 60 000 so'rayapsiz, kelishib berayotgan joy bo'ladi-a? Qayerda mashinasiz?
Cizah. Moşna Cizah şehirde moşna nasıl? Şuna telefon numarı zeyt as. 91. 596. 50. 50. 15. 15 numaralarına telefon kılasınlar. Rahmat amaki. Nexia 1'lerden devam edeyiz. 2003 yıl Nexia 1. Hop. Nexia 1 donsta bu amaki şunda. Aha şunalı. Bir bir motor da deyiz. Radyatörle yangı amaki. Aha şunalı. Radyatörle yangı. Usiltilerde ozroqqina işi bugan ekan. Aka bu bitta işi bo'lmaydi faqat usiltilda. Aha, tushunarli. U sirashdan udar yegan joylar yo'q, nasi bo'lsa, ichib o'tmaganmi? Ana bu gemoroy holati. Aka motorlar qachon bo'lgan oxir marta? Motor moyemay 1 yil bo'ldi. Aha, 1 yil bo'ldi moyemaydi shu kunda. Tushunarli. Xadoy, padoy hammasi yaxshimi? Rublarimiz prostoymi? Ha, rul prostoy. Xo'p, tushunarli. Kraskasi chaqa? Kraskasi yetmaydi, pitnosi bor. Pitnosi bor faqat. Aha, tushunarli. Unaqa udar yegan, unaqa joylar yo'q, nasi bo'lsa, tushunarli. Xo, balonlarımız o'rta holatda turibdi, ko'rib o'tasizlar. Mashina kalpaklarda. Ana bu tak holati. Aka, bagaj bo'lsa so'rasizmi? Bo'lsami? Bo'ldi, ochildi. Xo'p, orqada nechtali aka? 100 tali balon? Gaz balonimiz 100 tali. Pollari ham yaxshimi? Chirigan, pirgan jo'chalar yo'qmi nasi bo'lsa? Xo'p, mana bu pol holatlari. Aka, dehqonni kushida aka. Dehqonni mashinasi shunaqa bo'ladi aka. Ana bu mashina salon holati. Mashinamiz super salon. Rullar ana bu tablo holati. Aka, probeg o'zinikimi? O'ziniki. Probeg 421 ko'rsatyapti. Oldi tarpedada singan yorilgan joylar ko'rinmadi. Magnetofonlarimiz bor. Ana bu sedana chaqol holatlari. Pasta dilonlarımız yok, koruyucularımız bor tipi de lüklar hem borak ya. Ana bu kurası da çiz zor holatları. Ake, laboy almış kem almış mı kem? Laboy bilmadım. Hop, laboy bilmadım deyip durur akem. Kurasılar, nicigar pultlarımızdan borak ya. Narkı neydi ya ki? Köre aramın geldi. Narkı, tur aramın, kirişi bilirken çoğu buladın. Hayırdır hoş nasıl ki? Sırdır onu ki mi? Ki çakan değil bu lüklüstun. Bordu izin. Yok, lüklüstun var. Aha. Bugün şimdi yapacaktık da. Ha, mahallede nasıl tutamadı diyeceğim? Kaçta bir maddesi? Burada mı ki? Kaçta? Yaptım mahalle. Hı hı. O zaman ki bir minut. Ha bak ya, narkın kaçta diyeceğiz? Görelim. Tur yarım kişi bilirken diyor burada. Aha. Numarası şu mu? Numarası. Ha, 97 246 48 48 numaralarına telefon kılarsın. Ahır kaçta ki o da olursa? Ahır 50'den utu veremiz ya. 50'den utu veresiz ha? Şunu aradım. Moşinamız 50 milyondan utu verirken diyor burada dediler. Aka rahmet. Bozor izliyorsun. Hurmatli obunachilar, UAZ'dan devam etibmiz. Bu UAZ ekimiz anchadan beri bor, bizni kuzatayotganlar biladi. Bir adashmasam akam 75 ham dedi, 60 nechchi ham dedi. Hozir akam ko'rib qoldilar, ukajon Tursunoyda o'zimiz ham laqa qo'yib oldik bu mashinaga dedilar. Hozir narxini 57 million qilib beraman dedi. Egini kelishayotgan joyini xudo bo'lsa, kelishsalar ham bo'ladi. Mashina biz xarajat qanday ko'rib turgan bo'lsalar ham mashina shu holatda beriladi. Hozir qolgan narsalarni ham akamdan bir so'rab o'tamiz. Xo'p, balon holatlarini ko'rsatib o'taylik. Balonlarimiz yangi holatda. Ana bu taglari. Aka, bu ramalarda ishi yo'q edi, ha? Yo'q, ishi yo'q. Zad nima emas, pad nima emas, hammasi yaxshi, ha? Karobkalarichi? Piridoklashlarmidi? Piridoklashlidi hammasi. Mana bu salon holati. Tepada magnetofon kolonkalarimiz bor. Motorlar qanaqa edi motori buniki? 20 tur 01 motor. Lilonlarimiz ham bor. Nima xarajati bor aka shunda? Adashmasam xarajati yo'q deysiz, ha? Shopperda. Shopperda almashtirish kerak deysiz-da? Tushunarli. Narxini qarang, akam 57 million deb aytasan dedi, yig'ini kechiktiramiz o'zimiz dedilar. Aha. Xo'p, telefon nomeringiz aytib olasiz? 88-li. 326. 72-77 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka, charchamaysiz? Sog' bo'ling. Hurmatli obunachilar, Nexia 2'lardan davom etamiz. 2009 yil Nexia 2. Aka, kraskasi qanday? Kraskasi pitno bor. Pitno bor faqat. Aha, qayerlarda? Kirlolarda pitno bor. Qolgan joylar o'zinikimi? O'ziniki. Xato bo'lsa olarmodan ustasi bilan keladi, bemalol. Bemalol. Aha, motorlarimiz aka. Motor. Probeg qancha bo'lgan? Probeg 492. Salkan 5 kurg, 5 kurg desak ham bo'ladi. Xo'p, motor qachon bo'lgan? Motor. Motor bo'lganiga 2 yil o'tdi. Qanchadan? 2 yildan o'tdi. 2 yildan o'tdi. Shu kunda motor moyimaydi-da? Tushunarli. Aha, usritilda ish bo'lgan ekan-da bu tarafda. Tushunarli. Usritillarimiz bu tarafda ishi bo'lgan ekan. Akkumulyatorlarimiz ko'rasiz, yangi holatda. Qatorat o'chiraylik.
ana gaz balonumuz. Gaz balonunu boşu kursa damız. Ana gaz balonunda. Aka neç tane gaz balon bu? 3 tane. Polları hem yakışmıyor ki. Uşat bireyim bunu. Çunka bu kan mı? Sapaska, damkırat. Hemen asası bu olarak. Ana salon. Orka taraf holatı. Hop. Ana moşuna balonlar yangi holatda. Turtalasi ham bir xil. Salonlar prostoy salon. Ruller ana bu tablo holati. Probegini salkam 6 kuruv dedik. Magnitofonlar bor. Bo'ldi aka, probeg aytdingiz aka. Ishingizni zo'rlarni ham ko'raverasizlar. Laboy aka o'ziniki? Almashganmi? Laboy. Laboy almashgan ekan-a? Tushunar, laboyimni almashibdi. Aka, buni narxini ayting. 70 milyon kami bor. Aha. Xo'p, mashinamiz 70 milyon kami bor debdilar. Telefon nomeringiz aka? 99li 845 0086 nomerlarga telefon qilasizlar. Faqat naqdimizga, faqat naqdim. Endi puliga qarab. Puliga qarab, yana variantini kelishaverasiz. Xo'p, akalar ishlaring variantini ham kelishsa bo'ladi debdilar. Akamga telefon qilasizlar. Rahmat aka. Kobalt so'ragan obunachilarga Kobaltdan davom etyapmiz. 2015-yil Kobalt. Aka, kraskamiz qanday? Kraska oldi. Kapot oldi kirillar ikkita. İkkita oldi kirillarda, oldi kapotda. Eshik, pasajir edi. Pasajir eshikda bor. Orqa tarafdan oldidan. Oldidan? Oldidan. Oldi pasajirning eshigida kraskamiz bor debdilar. Tushunarli. Aka, usvetillarimiz qanday bunda? Ichiga o'tmaganmi? Ha, tushunarli. Nima bo'lgan aka unda bunga? Ikkita mashinaning o'rtasida. Ikkita mashinaning o'rtasida qolganmi? Ha, tushunarli. Unda qattiq udar bo'lmagan ekan-da? Nomaga bo'lgan ekan. ABS-lar bormi bularda? Yo'q, ABS yo'q, ha? Ha, Euro, ikkinchi Euro variant ekan mashinamiz. Kraskalarda aytib o'tdik. Ana mashina holati. Orqada mana shu 90 tali balon bo'lsa, 90 ta maka balon? Bo'ldi, turarsan. Xo'p, orqada 90 tali gaz balonimiz bor. Ana mashinamiz salon holati. Mers rullar qo'yilgan. Ana bu magnetofon, oldi torpeda, tipida registrator, hamma narsamiz joy-joyida. Mana probeglarimiz 2 u 2. Aka bir rullarda kontrol hammasi ishlaydimi? Aha, tushunarli. Mijgar pultlarimiz bor, labo o'ynadimizda ozroqgina yorilgan joychasi bor ekan. Aka, motorlar hali qilinmagan, nasib bo'lsa. Aha, tushunarli. Narxi qancha? Narxi 9.5 so'raydi. 9.5 so'raysiz, kelishib berayotgan joy bo'ladi, tushunarli. Qayerda mashinasi bu? G'allarovda. Jizzax G'allarovda mashinasi. Telefon nomeringiz? 93-lik. 93-lik. 291. 291. 45-99 nomerlariga telefon qilasizlar. Aka, sizga faqat naqd kami? Sochim, bu yerda 1000 pul yetmay qoldi. Biroq kutishga bo'ladim. VIP-ga chiqadim, chiqmaydim. VIP-ga. Aha. Xo'p, mashinamiz faqat naqdga debdilar. Ozroq pullar yetmay qolsa, xudo xolasa, nasiyaga imkon bor debdilar. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Xo'p, hurmatli obunachilar, Nexia 2 lardan davom etyapmiz. Yili 2013-yil. Aka, bu full variantmi? Konditsioner, panditsioner, hamma narsa super salonmi? Aha, tushunarli. Kraskamiz qanday dedingiz? 3ta pitnosi bor. 3ta pitnosi bor faqat. Tushunarli. Xayr, qayerda aka? Bitta ko'rsatib tursak ham yaxshi bo'lardi. Bakta oldidami? 1.5 qarish, 2 qarish. Aha. Eshitdim, mana shunda bor. Aha. Eshik. Ikkinchi eshik shu tarafda bor. Chirganlik uchunmi bu yer? Shunday, shunday. Berilgan, mana shu nimaga tegib bo'lganmi bu? He. Ha, tushunarli. Qolgan joylar yaxshi? Aha, qolgan joylar yaxshi? Tushunarli. Aka, motorlar qachon bo'lgan oxir marta? Bo'lgan bo'lmagan? Yo'q. Motor bo'lmagan-a? Probeg qancha? 1600. 1.5 kubik mashinamiz. Hali motor bo'lmabdi. Ana mashina holati. Usilitlari radnoy o'zida, ko'rasizlar. Ana holati. Konditsioner, panditsioner hammasi ishlaydi aka. Balonlarni ko'rasizlar, balonlar yangi holatda. Hozir aka. Ana bu tag holati. Ko'rasizlar, pol holatlari, shumkalarimiz bo'lgan, zapaska, damkrat, hamma narsasi bor. Aka, bu nechta tali gaz balon? 80 talimi? Tushunarli, 80 tali gaz balon. Ana bu salon holatlari. Mashinamiz super salonligini bo'ya aytib o'tdik. Sidena chiqol holatlarini o'zlaring ko'rib o'tasizlar. Skor richaklarimiz almashgan, radno magnitofon, radno rul, mana bu tablo holati. Tipida registratorlarimiz yo'q. Kaltuzdan aka. Kaltuzdan deyman? Xo'p, mana ko'rasizlar, biroq 69. Laboylar o'zinikan aka. Narxini ayting buni. 6.5 ming. Narxi 6.5 ming kelishib berayotgan joy bo'ladi. Qayerda mashinasi? G'allarovda. Mashinamiz Jizzax G'allarovda mashinasi 6.5 ming kelishib berayotgan joy bor. Telefon nomingiz? 93-lik. 93-lik. 300. 300.
92-29 номерларга телефон қиласизлар. Охири қанчага бўласиз? Келишамиз. Келишамиз. Наҳа. Фақат нақдга охирини келишиб берган жой бўлади дебдилар. Ака, раҳмат. Ҳурматли обуначилар, Cobalt қаторига келдик. 2019-а? 19-yil Cobalt. Ана мошинамиз. Ака, пробеглар қанча бўлган? 117-да. Мотор ҳали очилмаган-а? Булар клапан кўтарилмайди-а буларда? Galofka kurtarılgan? Haa, galofka ile kurtarılgan eken, düşünarlı. Usritillerimiz bana halatını kuruyorlar. Kraskalar tozda, dizine ki? Kraskalar tozda. ABS bu ne? ABS'lerimiz bor. Düşünarlı. Kraskanı hop tozda dedi eken, kurup utarırsa beğeni kudu halası. Kurasla balon halatlarını, balon halatlarımız urta. Eke, bagajda hoş başlı hoş bu mu? Kalıtta mı, yok çıkardı mı? Çıkardı eken, düşünarlı. 100 taliyin balon, 90 taliyin? 90 tali gaz balon, pollar hemen sen çocuğu değil mi ki? Şunarlı. Ana bu salon halatları. İşte bu naçlarımız tizlaştır digin ki ana akeli. Doğrusu silegin tizlaştır kuzatışı hareket kılalımız. Ana parabeyi 117'de buptu. Magnetofon, skor reçek hemen sen çocuğu da tipi de registrator, navigator, antiradarlar geçeyim. Burakken moşina da. Ake, narkı ne itaz? Ha, 12 bin soruyoruz, kilişi bireken cöyü bulan ha? Aha, Gülüson'da moşinası mı? Gülüson. Sırdalıyo? Yangir. Aha, Yangir'de moşinası. Kilişi kredin Gülüson'da? Yok, çıkmadım. Aha, ne mi? Dağla işte işte istemiyordum ben de işte. Ya, cizde salkınmadır oğlum. Katta moşina haydi. Katta moşina. Hop, akıdan katta moşina haydi hemen deyip bugün vaktim cizdakka vurdu çünkü cizdakka kilip ben sırdalıyo. Vaktim bulmadı deyip de. Hop, akı, utu bireken cöyü bulan. Fakız gün nahtken? Naht. Buraya götürüşüm kumulam. Ha, bulalım. Bulalım. Ming busa, bulalım. Ming busa, şunarlı. Telefon numarası. 88. 88. 020. 0991. Lega telefon kılasla. Akıllı Ahmet, bu soruyu bilirsin. Hürmetli obunaçlar, 2014 yıl Lada Granta. Ana moşinamız. Kraskamız kandı yakın. Kraska 4 teşkide bir karşı bir karşı. Kaçıda? 4 teşkide bir karşı bir karşı bitin. Çirgen cöyü da mı? Çirgen cöyü bu mu? Güllegen cöyü var. Aha, güllegen cöyü. On tamam aldı kırıldı. Mano kırıldı da bura. Aha, şunarlı. Kogan cüyeler için yaşım. Şunarlı. Motorla kanaka motor okey bula. Motor buru biş. Buru biş motor. Motor mu iyiydi miyim miydim? Yok. Aha. Mu iyiydi. Şunarlı. Prabeyi kaç buldu? Prabeyi 164 mi oldu? Hala 240 mi yaptın da? Yaşı gündü ha. Şunarlı. Hop, balon halatlarını kursatamız. Ana balon halatları kursatamız. Turt talasiyem bırakılan ki. Turt talasiyem. Yangi halatı. Gaz balon bombunda. Gazbalon 90 tali gazbalon bor, bitta bosar yanka ko'rsatdi. A, indaki borni kuzatishdi-da. Ular ham odamga ham, ular ham odam deb kesachi aka. Xo'p, mana ko'rasizlar orqani 90 tali balon. Pol holatini ham ko'rsataveringlar aka. Ana mashinamiz, Honda mashinasi. Dehqonniki. Ana aka, zapaska damkrat kulish ham narsamiz qilib beriladi, xudo xolasa. Ana bu salonlari. Pastda lilonimlari, ko'rikchalarimiz bor. Aka, radnoy rul mu? Radnoy rul, mekanik. Airbag mı bu mu? Airbag mı bu? Ha? Airbag mı bu? Airbag var ha. Airbag var, ana kurasılar. Antiradarlarımız var. Magnetofon, skor reçek, kamera sesi joy joy da. Para bekleyin kaç adız boya bro? 164. 164 miyim? Şunu harla. Mijgar pulut arayın bura? Yok, pulut yok olgan. Pulut yok olgan, hop. Laboy radnoy ha? Radnoy ha. Aha, şunu harla. Narkın kaç adız? 50 milyon. 50 milyon? Kilişerin cahaya var. Kilişekken joyu var. 50 milyon deyip de kilişekken joyu var. Telefon numarası. 94'lük. 575. 575. 2038. 2038 numaralarına telefon kılasla. Oh, kancaya bulak ya, kudolası. Kancaya bir madis. Ötken sefer 47'ye bir madis. Yine o zaman sıkılıyorsun. Aha. Ağız yine kancaya bulak diz. Körü veremiz de. Hop, utu bireken joyu bulak da. Hop, moşinanı işittilerin kilişi bireken joyu bulak da pastaya numaralarına telefon kılasla. Aka rahmet. Hoş, hürmetli obunacılar, vadavoz sürekliler var mıydı? Şu 3 aydan beri şu amakimi foylayımız bana amakim kildiler. Vadavoz, 50-80? 81 yıl moşuna. Amakim motorlar kandı mıydı? Yaşı, motor karabka yaşı. Motor karabka yaşı. Motorlar mı iyi miydi? Azmaz iyiydi şimdi. Aha. 10 günde. 10 günde kança iyiydi? 1 litre. 10 günde 1 litre, 1 litre mi iyiydi? Çünar, radyatırlar çı? Radyatırım orta. Radyatırlar orta kalatı, çünarlı. Zadimos, Zadimos'ta ağız bulmuyor mu? Yok. Yok ha? Ramalar bütün mü? Bütün. Aha, şunarlı.
Ana mashinamiz. 6 ta balonlarimiz yangi holatda ekan. Tushunarli bu. Vodovoz-a? Aha. Nasoslari yangi. Qancha suv ketadi bunga? Nech tonna ketadi? 3,5 tonna. Xo'p, mashinamizga 3,5 tonna suv ketar ekan. Hurmatli obunachilar, Vodovoz so'raganlarga mana Vodovoz. Yana bizni ko'radigan aka-ukalar, sotiladigan mashinaga Vodovoz mashinalari ham bo'lsa, bizga aloqaga chiqinglar. Xudo xolasa reklama qilib beramiz mashinalaringni ham. Bir ikkita obunachilarimiz Vodovoz so'ragan, rosa ko'p obunachilarimiz bor. Endi mashina mana bozorga chiqdi, Vodovozlar. Ana endi mashina Vodovozlarda ham ko'rsatyapmiz birma-bir. Salonlarni ko'rsatib o'taylik, keyin narxlarini so'rab o'tamiz. Ana mashinamiz salonlari. Magnitofon kolonkalar yo'q, past millionlarimiz yarim holatda. Ana bu balon holatlarimiz. 3,5 tonna suv ketadi dedilar amakim. Hozir narxlarini so'raylik mana bu motorlari. Amakijon, narxini ayting buni. 40 kam bor. 40 million so'm kam bor. Bu bitta shundan bormi uyda yo'q, yana bormi tanish bilishda sotaman deganlar. Shu. Shu? Aha. Tushunarli. Mashinamiz 40 million so'm kelishi berayotgan joyi bo'ladi. Telefon nomeringiz? 93-lik 859 66-10 nomerlarga telefon qilasizlar. Amakijon, oxir qanchaga xudo xolasa ishi bitar. 30 lakka ishi bitar bo'lar odam. 30 ga qo'shadi xudo xolasa. Qancha qildi, qanchaga bermadingiz? 32 qildi bermadim. 32 ga bermadingiz? 32 ga xudo xolasa qo'shib bir savdo qilib ko'rsa kelishasizmi ular bilan? Xo'p, eshitdilaring, mashina 32 ga berilmagan, mashina 32 ga qo'shasizlar xudo xolasa ishlaring bitadi debdilar. Amakijon, qatarim nomeringiz yozing-a. Nomerlarga telefon qilasizlar. Charchamang. Xo'p, hurmatli obunachilar, gaz 53, Samosval 86-yil. Ana mashinamiz. Aka, motorlar qanaqa, o'zinikimi? Motori o'ziniki. Ha, moy yemaydimi shu kunda? Moy shu kunda yemaydi-yu. Har bir oladigan odam bir ko'rib chiqish kerak. Ha, xo'p, ular ham odam keladi, bitta ko'rib oladi-da o'zlari. Xo'p, hurmatli obunachilar, motorlar moy yemaydi debdilar. Baribir akam endi keladigan odam baribir ko'rib oladi debdilar. Bemalol kelib, ko'rsalaring butun debdilar. Ko'rsalaring bo'ladi debdilar. Radiatorlar yaxshimi? Radiatorlar yaxshi. Xo'p, ramalari butun debdilar. Zadniy mos chaka? Ovoz bormi? Yo'q. Ramalar butunmi? Ramalarimiz butun. Xo'p, balon holatlarini ko'rsatamiz. Balonlar ko'rasizlar, yangi holatda turibdi. Ana mashinamiz. Nega? Yitga kirasiz, Ozod Norbekov qidirasiz. Ozod nima? Norbekov. Aha. Xo'p, dush aka. O'shani qidiraverasiz. Xo'p, ana mashinamiz salon holati. Tipada ko'rasizlar, kolonka magnitofon so'raganlar, kolonka magnitofonlarimiz yo'q, salon holati lilonlarimiz bor. Aka, bu nimaniki? Podyomnik. Podyomnik o'zining. O'zinikimi? Aha, tushunarli. Aka, telefon nomeringizni aytasiz, narxini aytasiz. Narxini 67 million so'rayapti. 67 million so'rayapti, kelishib berayotgan joyi bo'ladi. Nechinchi bozor chiqishingiz? Qanchaga bermadingiz? Ikkinchi bozor chiqishim. Aha. 55 so'rashdi, degan. Xo'p, niyat 55 dan tepa? Tepa. Xudo xolasa endi hozir 55 dan tepasiga savdo qilasiz desak bo'laveradimi, bemalol? Bo'ladi. Mhm, telefon nomeringiz. Telefon nomer 88. 88 li? 213. 213. 4001. 4001 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Gazel so'ragan obunachilarga 2009-yil gazel. Aka, motorlari qanaqa buniki? Motor plitka motor. Plitka motor, ha? Motor moy yemaydimi? Aha, qancha bermi nasib o'shunda? Barilni otdi. Motor qachon bo'lgan? Motor bo'lmagan, motor cho'kdi. Umuman motor bo'lmagan. Aha. Probeg qancha? Probeg qancha bo'lgan? Ko'rvaring. 276. Hali 2,5 krugdan sal o'tibdi-lar. Kraskalarimiz yaxshi, ha? Aha, tushunarli aka. Urilmagan, tortilmagan. Ramalar butunmi aka? Ramalar butun. Aha. Arqa uzatilgan. Tushunarli. Xo'p, balon holatlarini ko'ramiz. Balon holatlar yangi holatda. Oldimiz o'rta holatda turibdi. Tippasiga tentlardan ishlasasizdan, dokumentlardan muammo yo'q aka. Mhm, tushunarli. Ana mashinamiz. Arqasi 520 uzatilgan. Arqasi 520. Uchu nechi bo'lgan shunda? Eski. Ism Ozod aka. Xo'p, mashinani mana salon holatini ko'rasizlar. Pastda lilonlarimiz bor, rullarimiz, ana probeg holati. Magnitofon, skor richak, hamma narsasi joy-joyida turibdi mashinamiz. Tepasida lyuki bor, orqada bemalol 4 ta odamga ham joy bor. Aka, motorlar moy yemaydi dedingiz. Hamma narsa joy-joyida. 20 xarajat mashina? Shunday. Tushunarli. Bular zadniy emas bular. Zadniy emasda ovoz yo'qmi? Yo'q, chot. Aha, tushunarli. Narxi qancha? Narxi 11 ming deydi. Narxi 11 ming kelishib berayotgan joy bo'ladi? Aha, tushunarli. Qayerda mashinasi aka shu kunda? Mashina Jizzax shahrida mashinasi. Xo'p, laboyimizda bittagina yoriq ketgan joychasi bor, bittagina tosh degan joychasi bor ekan. Telefon nomeringiz? Telefon nomer 594. 594.
Hop, 590 91 li, 91 li 594 07 22. Narxi qancha dedik? 11000. 11000 kelish berkin joy bo'ladi. Aha. Hop, charchamang aka, bozoringiz bo'lsin. Hop, hurmatli obunachilar, 2007 yil 07 Jiguli. Mana mashina holati. Kraskamiz qanday aka? Kraska 30% yillar isepilgan. 30% bilan shpaklovka qilib qo'yganmi? Yo'q, shpaklovka. Aha, tushunarli. Faqat pitno bo'lgan joylari. Pitnolarga sepilgan, tushunarli. Qani mashinamiz motorlari. Motorlar ishlab turibdi, ishlayapsizlar. Motorlarda muammo yo'q-a? Moy yemaydi-a? Radiatorlar, suvlar hammasi yo'q joyda? Yangi. Mhm, tushunarli. Ana bu orqa tarafdan ko'rinishi mashinamizda. U to'g'rimi aka? Orqa tarafda 65 tani bu gaz balon? 65 tali gaz balon bor. Zapaska, damkrat, qulish, gaz shlangachasigacha bor mana ko'rasizlar. Xo'p, benzinda yuradimi mashina? Benzinda yuradi. Assalomu alaykum. Xo'p, balon holatlarini ko'rsatamiz. Mana balon holati. Balonlarimiz yangi holatda. To'rtalasi ham bir xil, patrullar bor. Kraskasi qanday aka bunda? Kraskasi bo'yatdikmi 30% deb? Bo'ldi, bo'ldi. 30%. Ana mashinamiz. Aka, narxi qancha buni? Narxi 3.5 ming so'rayapti. 3.5 ming so'raymiz, kelish berayotgan joy bo'ladi. Tushunarli. Qayerda mashinasi? Sirdaryonkim? Ha. Mashinamiz Sirdaryonki. Xo'p, hurmatli obunachilar, akam uy olib qo'yganmiz debdilar, o'shanga to'lov qilishimiz kerak debdilar, shuning uchun mashinani sotayapmiz dedilar. Telefon nomeringiz? 97-lik. 288. 2294 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka, rahmat. Bozoringiz bo'lsin. Xo'p, hurmatli obunachilar, 76 yil UAZik. Mashina holatini ko'ringlar, mashina ma'lumki shu. Salonlar yuza qism kuzovlar idealni turibdi, lekin kraskalari ham tiniq. Katta aka, bu motor qanaqa motor? 20 motor. 20 motor motor. Motor moy yemaydimi shu kunda? Yo'q. Zadniy mos qanday? Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi. Garantiya. Garantiya hammasi. Xo'p, korobka, parobka hammasi joy-joyda, shunda. Korobka ochilmagan. Ochilmagan. Peridok ishlaydimi? Peridok ishlaydi. Zadniy mosda ovoz yo'q dedingiz. Tushunarli. Mashina biz xarajat deyaptilar, zadniy mosda ovoz yo'q deb aytayaptilar akam. Ana mashinamiz holati. Mashina ishlashga tayyor ko'rinyapti mana, balonlar yangi holatda. Oldi balonlar, orqa balonlar bir xil. Kuzovlar ham idealni turibdi lekin. Ana mashinamiz salonlari. Tipada magnitofon, kolonka, palonka hamma narsasi borga o'xshab ko'rinadi. Kolonkasi yo'qmi buni? Kolonka yo'qmi? Qayerda? Sidining orqasidami? Kolonka deyapsanmi? Ha? Mana ichida-da. Ichidami? Magnitofon bor ekan, kolonkasi ko'rinmadi-da. Ichida. Ha, tushunarli bo'ldi, amakajon. Sidinlarimiz ko'rdilaring, salon chiqol, hammasi holati. Yaxshi holatda olasizlar mana sizlar mashinani. Narxini ayting buni. Narxini. Kelishiramiz. Qancha? Mijoz bo'lsa kelishiramiz. Ha, mijoz bo'lsa kelishamiz. Endi qarang-da, bitta narxni ayting, belgilang, o'shanga qarab odam ishini qilib. Olmish so'rayapmiz, kelishiramiz. Bo'ldi ana, mashinamiz narxi 60 million so'm, kelishib berayotgan joy bo'ladi. Telefon nomeringiz? 90-lik. 264. 0018 nomerlarga telefon qilasizlar. Nomer bilan bir xilaganda. Amaka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Mayli, sog' bo'ling. Tiko so'ragan obunachilarga 97 yil Tiko. Amakajon, kraskamiz qanday? Kraska bo'lgan-a baribir? Kraska bordi. Ofis kraska bo'lgan-a? Hop, bu shlangachalar ulanganda suv sepkani ham ishlaydimi? Ha? Suv sepkalar, qo'yilar. Motor qachon bo'lgan? Motor aka bo'lgan. Qancha bo'ldi? To'ra bir şey bo'ldi, shu kunda moy yemaydimi? Xadoy padoy hammasi yaxshimi? Xadoy yaxshi. Aha, ha, tushunarli. Mashinani eshitdilaring? Kraskalarimiz baribir endi bitta obshik kraska bo'lgan. Hali benzinda? Tushunarli. Suyak butun. Balonlarni ko'rsatinglar, balonlar mana orqa taraf o'zi sal yetib kelib qopti. Oldi balonlar o'rta holatda. Salonlarni ko'rsatinglar, ana mashina salonlari. Xo'p, Lilonim, ko'rishlarimiz ko'rasizlar. Rullar, ana bu tablo holati. Tablolarimiz 2.7 ko'rsatyapti. Magnitofonlar hamma narsasi bor ekan. Amaka, narxini ayting. Narx 22 million. 22 million? Kelishib berayotgan joy bo'ladi. Telefon nomeringiz? 91 li. 943. 63473 nomerlariga telefon qilasizlar. Oxir qancha berasiz xudo xolasa? 20 mi oxiri? Mashinamizni oxirgi narx xudo xolasa 20 gacha bitadi debdilar. Tiko so'ragan obunachilarga 2001 yil Tiko. Ana mashinamiz. Aka, kraskalarimiz qanday bunda? Kraskalar shu oldida bor, mana tarafda. Bu tarafda mana berilarmi?
Ha, birlerde kraskamız bu rakam pastada. Utraflar yaxşı mı? Şuna alıp. Kaç yapar? 40 foyuzda bu rakamdan 30-40 foyuz. Ha, şuna alıp. Motorlarımız kan diye ki? Motor kılın yanak. Kaç yapar motorga? Hafta buldu. Hafta buldu. Apkat kadar mı hala? Aha, motor benzinle mi? Benzinle. Moşunamız? Gaz koyulmadan mı hala? Gaz koyulmadan. Aha, şuna alıp. Takimitler yok mu gaz kazga? Yok. Aha. Şimdi hata olursa benzin diye kanda. Şuna alıp. Tiko sorakam oburançlar bor mu de? Tiko canım hala kuruyorlar. Moşunamız benzin de. Şimdi böyle ki gaz manımca. Ne istiyordu o? Şartlanmaz. Ha, şartlanmaz. Gaz balon koysa kayık oturalı odan dedik ki? Ha, şimdi. Ana kurasılar. Aka bu kalpakla ne mi kalın ya? Bu şu. Tiko gami? Ha, xudo bo'lsa bu ham bir lan bonus bu? Ha, shu bonusiga. Bu o'ziniki ham qoladi bularni ketadi. Ana ko'rasizlar, mana bu kalpakchilar ham qoladi, mana bu kalpaklar aka mana yangi sotgan ekan. Ularni odamga podarka qilaman debdilar. Ha, bu oyna dvorniklar ham bormi? Nimaniki bu? Ha, shu mana, avrotik, navrotik. Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Ana eshitdilaring. Aka bu nima ruli? Sparktikimi? Ha, tushurganki bularga ham. Mana ko'rasizlar, hurmatli obunachilar, Spark ruli ana bu tablo holati. Probeg o'zinikimi? Tros uzun gitmagan marada? Ha? Tros uzilmaganmi? Probeg o'zinikimi? Bilmayman, o tros. Ha, hurmatli obunachilar, ko'rasizlar, 2-2 ekan probegimiz. Ana magnitofon, oldi tarpeda salon holatlarini ko'rdilaring. Pastda ko'rikcha lilonimchalarimiz bor, o'rtada barla bor, registratorlarimiz yo'q. Aka, narxini aytingmi buni? Narxini endi 30 million deyip siz kilişi bilirken cüveyi bulalım. Kayırda moşinası? Samarkand'da. Moşinamız Samarkand'da moşinası. Uyuz kayırdan? Uyuzum şu Cizzak'tan. Cizzak'tan mı? Evet. O moşinanın balon halatları orka balonla uzun yitkipti. İki de oldu balonumuz yangi halatta. Aha. Ake kaç, ne için bu zor çıkıyız bu? Baba, şimdi ikinci bu da. Bu ikincisi ha? Aha. İki hafta oldu, ne yapacak oldu? Kança ki birmadiyiz ake? 25 ke birmadım o mahallaga. Mahallaga 25 ke birmadiyiz ha? Dıt kança dıt, o kadar. Gelişemiz de. 25 ke kuşadım. Ha, faqat naqdga sizga. Moshinamiz ishlaydi, faqat naqdga. Oxiri xudo xolasi 25 ga ham kunda salaym bo'ladi akami. Telefon nomeringiz. 97 97 854 854 1110. 1110 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka rahmat, bozoringiz bersin. Xo'p, Nexia 2 lardan davom etamiz. 2010 yil Nexia 2. Moshinani ko'ringlar umumiy holatini. Aka, kraskamiz qanday bunda? Kraskasi kuzovda bor. Kuzovda? Mhm. Qayerda? Oldidami? Kapotda krilada ikkita eshikda ha? Tushunarli. Aha, moshinamiz ikkita oldi eshikda, orqa krilada bor ekan, kapotlarda ham kraskamiz bor ekan. Endi ayig'ini ko'rib olasizlar, xudo xolasa. Motorlar 1.5 motorlar, ana gemoroy holatlari. Usiltilarni ko'rsatinglar, usiltilar ishdan chiqyapti. Ha, bu bit mana bo'lgan ekan usilita. Bu bitta ham yo'q, bu bit o'zini kutiribdi. Aka, motorlar qachon bo'lgan? Motor bir oy bo'ldi. Bir oy bo'ldi. Shu kunda mo'yim edim? Yo'q, motor. Xadovoy, padovoy hammasi. Balonlar ham yangi ekan-a? Xo'p, 4 tala balonim ham bir xilmi? Bir xil. Xo'p, 4 tala balonimiz ham bir xil yangi holatda turibdi, ko'rib o'tasizlar. Ana. Ana bu mashinamiz orqa tarafdan ko'rinishlari. Aka, gaz balonlar nechta orqada? 100 tala. 100 tala-ya? Mhm. 100 tali gaz balon, moshina super salon, rullar ana bu tablo holati. Magnitofonlar radnoy turibdi, oldi tarpeda singan yorilgan joychalari nasib bo'lsa ko'rinmadi. Registratorlarimiz yo'q. Aka, probeglar qancha bo'lgan buni? 5 kurup. Probeg 5 kurup bo'lgan pastda. Narxi qancha dedingiz? 64 million. Xo'p, narxi 64 million kami bor. Qayerda moshinasi? Shaharda moshinasi, ha? Tushunarli. Telefon nomeringiz aka? 91 li. 595. 595. 28 24 nomerlarga telefon qilasizlar. Oxiri qanchaqada bo'lsa? 60 laqa beradi. Oxira, mashinamiz oxiri narx 60 kelish, oxiri narx 60 debdilar. Nexialar qatoriga keldik. Nexialardan xudo xolasa video olishga harakat qilamiz. Mana shu qatordan shunday ketamiz, nasib bo'lsa. Mana yerda 2 ta shu 31 lar ham bor ekan, ko'ramiz, bu qolsa ulardan ham olishga harakat qilamiz. Yili 2008-yil. Aka, kraskalarimiz qanday bunda? Kraska yonida bor, orqasida bor. Oldida ham. Qaysi yonda aka? Aha, kraska yerda bor. Keyin orqada bor, oldida bor. Aha, oldida qanday kapotdan? Kapotda. Aha. Xo'p, mashinamizda oldi kapotda, yonda va orqada kraskasi bor debdilar. Ayiqlarni mana ko'rib o'tamiz. Aka, 1.6 motorlar, ha? Mhm. Kanserlar ishlamaydimi? Ishlamaydi. Kanserlar nima xarajati bor buni? Shu radiatorni qo'yish kerak, paradan qo'yish kerak. Ha, tushunarli. Xo'p, hurmatli obunachilar,
Kondisyonerda radiyatorlar bilan trubka patrubka boshlansalarini qo'yasizlar, xudo xolasa, yig'ini keyin ishlatvorsalaring bo'ladi. 1.6 motorlar. Ana bu gimar o'ylarimiz. Aka, motor qachon bo'lgan hurmatda? Qancha? Qancha? O'zing bilasizmi? Mashina? Aha. Hozir siz toshni bilmaysizmi qachon bo'lganini? Tushunarli. Mashinamizni akam, dadam mana debdilar, hozir toshni qachon bo'lganini motorda ayta olmayman, sizlarga bilmayman debdilar. O'zini yig'ini akam o'zlar bilan telefonda gaplashasizlar. O'sliktirlar aka, radni o'ziniki? Radni pachkada turibdi ana. Ko'rib o'tasizlar. Radiatorlar yaxshi dedingiz-a? Ana mashinamiz. Aka, bagaj bitta bosib o'rasiz endi. Bo'ldi, bo'ldi, hozir. Aha. Bo'ldi ana, bagajlarimiz ochildi. Bu nechtali aka? 100 talimi? 100 talik gaz balonimiz bor. Pol holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Ana akamda kluch, damkrat, hamma narsasi joy-joyida turibdi. Ana pol holatlari. Ana ko'rasizlar, mana kraskasi orqa tarafiga, mana shu yerda ancha uchib qopti. Aka, tepaga bagaj taqilganmidi? Ha, tepaga bagaj taqilgan. Ichki zazorlarni ham ko'ringlar. Ana bu tag holati. Balon hammasi bir xil aka? Yo'q, oldi yangiroqmi? Mana bu balon holati. Ko'rasizlar, o'rtadan sal yaxshiroq hali balonlarimiz. Mana bu kraska yegan joylardan akam aytib o'tdilar. Mana bu salonlari. Pasta lilon nimalarimiz bor, mashina super salon. Hozir akam mikrofonni o'chirib qo'yaylik. Hurmatli obunachilar, bizda bilasizlar, YouTube'da birovni muzikasini ishlatish mumkin emas, shuning uchun muzikani o'chirishga harakat qilamiz. Mashinani super salonligiga aytib o'tdik, rullar ko'rasizlar, almashgan Malibu Daiwa rullar qo'yilgan. Ana bu salon torpeda holatlarimiz, torpedada singan, yorilgan joylar ko'rinmadi. Aka, probeg qancha bo'lgan? Hozir tipada antiradarlarimiz bor ekan, mashinani probegini aniq hozir ko'ramiz. 808 bo'pti. Mashinamiz 8 krugdan o'tgan, salkam 9 krugga yaqin mashina. Aka, mijigirlar bor-a? Labo almashganmi? Laboy bir marta almashgan, ana shu tarafda ozroqqina yorug' joychasi bor ekan. Narxini aytasiz aka? 60 million so'm kelishi bir ekan joy bo'ladi. Orqa balonga qaraganda oldi balon ancha yangi holatda. Xo'p aka, 60 million. Qayerda mashinasi aka? Jizzax. Mashinamiz Jizzaxda mashinasi. Aha, birinchi bozor chiqdingizmi aka? Yo'q, ikkinchisi. Qanchaga bermadingiz? Naq olarman odamga. Realni qanchaga? 48 ga bermagansiz? Qayerda 48 ga chiqardi? Ha, bozor 48 ga chiqardi. Tushunarli. Did qancha aka? Pullar qarang-da aka. Pul ekkanini aytaylik, sotganimiz ma'qulda bizga ham. Misol uchun o'tirgandan hech foydasi yo'qda buni. 55 ta. Oxira? Mashinaning narxi oxiri 55 debdilar. Telefon nomeringiz? 99. 99lik? 212. 212 28. 212 02 28 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka, rahmat. Bozoringiz bo'lsin. Hurmatli obunachilar, 05imiz kelgan ekan, 07 qilingan mashina. Yili 83 yil. Mashina motorlar usulini qilingan mashinani bir o'zlaringiz bir ko'rib o'tinglar. Ana mashinamiz. Aka, kraskalar qanday bunda? Kraska bo'lgan? Kraska opshi bo'lgan-a? Tomi ham. Aha, dokumentlari bor. Dokumentlari bor, dokumentlardan muammo yo'q, ha? Xo'p. Aha, aka, shpaklovka udar yegan joylar yo'q-a, nasi bo'lsa? Yo'q. Aha, tushunarli. Motorlar bitta o'chaylik aka, bitta ko'rsataylik. Iloji bo'lsa. Xo'p, demo. Oho. Ha, shu turib ketdi. Bo'ldi, bo'ldi. Obetdan o'ting. Mana mashina motori. Aka, motorlarimiz qanday buni aka? Motor zo'r aka. Aha, motor moyimaydi shu kunda. Usulini qilingan dedingiz. Avlan o'tib. Aha, tushunarli. Akkumulyatorlar yangi? Qancha yebdi aka? Gazdami hali? Yo, benzindan. Benzin yuraman lekin gaz bor. Aha, qancha yebdi benzin? 15 talacha. 15 dan 100 ga? Tushunarli. Mashinamiz ishlarining 100 ga 15 tacha yoqibdi ekan, akam o'zi faqat benzinda yuribman debdilar. Gazda ham mana gazlardan muammosi yo'q, gazlar ham bor. Radiatorlar nimada aka? Antifrizdan? Tushunarli. Shunkalar bo'lgan aka? Aha, bo'ldi aka, yo'q, ko'rsangiz ham bo'ladi, xudo xolasa. Ishlarimiz qanday? Shunka bormi yo'qmi? Ishlarda ham shunkamiz bor ekan. Gaz balon nechta aka? 30 ta. Bo'ldi, bo'ldi. Arqa pollar yaxshimi aka? Chirgan, pirgan joylar yo'qmi? Aha. Shunka bo'lgan, tushunarli. Yalani ko'rsatib o'taylik. Mashina ko'rasizlar, saka diskalarda. Ana bu salon holati.
Spartini rullar, spartini richaklar, magnit tablolarimiz bor. Mana bu. Mashinani tablo qola, tablolar tuning bo'lgan. Aka bu CD narsa ham bo'ladi, unisi. Qanaqa bo'ladi? Shunaqa bo'ladimi ham? Mana spartinidan bo'ladimi? 0 litrniki. 0 litrni o'zinikimi? Aha. Tushunarli. Ha, buni sotib qolasizmi yo? Xolasi o'tiralsa berib yuboraman. Ha, bo'ldi. Xo'p, hurmatli obunachilar, 0 litrni o'zini radni CD narsa bor ekan, o'sha beriladi debdilar. Xolasiz, buni ham olaman, sizlarga buni ham berib yuboraman debdilar akam. Aka, narxi qancha buni? Bo'lish ha. Bo'lish ha? Xo'p, mashinamizni bo'ladigan narxi 40 million so'm so'rashyapti ekan. Eg'ini o'zlar bilan gaplashaverasizlar akam. Aka, Wikipedia chiqmaydi? Nomerlar shumi? Xo'p, 97 128 04 40 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar, 011lardan davom etyapmiz. Ana mashina holati. Yili necha yildingiz buni? 83-yil. Buni o'tgan safar oldikmi, videoga olmadikmi? Bilmadim, oldimi, olmadimi. O'zingiz birinchi marta bozor chiqishingizmi? Yo'q. Aha. Bu nechinchi bozor mashinaniki? Bu o'zim keldim-da, bir marta kelganman. Aha, qancha bo'ldi kelganingizga? 2 haftadan oshiq. Unda menimcha olinmagan mashinamiz. Ana mashina motorlari. Motorlarimiz qanaqa motor? O'zinikimi? O'zinikimi. Aha. Motor moy yemaydimi shu kunda? Qachon bo'ldi oxir marta? Bir oymi bo'ldi bu motor? Bir oylar bo'ldi-a? Tushunarli. O'zi obkatkadan yaxshi chiqdimi shunda? Hali obkatkadan ham chiqqan yo'q. Aha, moy yemaydimi? Nasib bo'lsa? Tushunarli. Radiatorlar yaxshimi? Yaxshi. Aha, suvdan antifrizlarmi? Antifrizga tayyorlab qo'yganman. Antifrizga tayyorlangan, me'morlar almashtirsa bo'ladi-a? Tushunarli. Akkumulyatorlar ham yaxshi? Yangi. Aha, tushunarli. Hadovoylarimiz yaxshimi? Yaxshi. Zadnemosda ovoz yo'q? Yo'q. Korobkalar ham yaxshi? Benzin ham gazlami hali? Oda bo'lgan. Keling, katta qarqani o'shiraylik. Kraskalarimiz bo'lgan baribir, ha, obshi. Shpaglyovka yegan yo'llar yo'qmi? Udar yegan, shpaglyovka yegan yo'llar yo'q, ha? Bo'lmagan o'zining detallari. Tushunarli. 80 tali bo'ladimi? Yo, 75 mi? 80. 80 tali bor. Benzinda ham yuradi, deysiz? Aha, tushunarli. Zapaska balon, damkrat, kulish hamma narsasi bo'ladi, nasib bo'lsa. Tushunarli. Pol holatlarini ko'rsataylik, mana bu pol holatlari. Balonlar ko'rib o'tasizlar, mana o'rta holatda turibdi balonlar. Hammasi bir xil ekan. Salonlarni ko'rsataylik. Assalomu alaykum. Mana bu tagi. Salonlarimiz pastda lilonim, kovrikchalarimiz bor. Mana bu rullar, tablo holati. Sidini chixollarimiz ham mana ko'rasizlar, yaxshi holatda turibdi. Katta ekan buni, narxini ayting. 25 million. Narx 25 million, kelish berayotgan joy bo'ladi. Aha, qayerda mashinasi shu kunda? Forjda. Mashinamiz Jizzax forjda mashinasi shu kunda. Qanchaga bermadingiz? Narx olarman odamga. 20 millionga bermadim. Narxni olib mumkin? Hozir ham shuni o'tiribdi 20 million. Mashinamiz 20 million narxga berilmagan ekan, xudo xolasa endi o'sha 20 millionga qo'shishadimi lekin odam? Aha. Telefon nomingizni aytasiz. 99. 99lik. 243 76 10 nomerlarga telefon qilasizlar. 011 so'ragan obunachilarga. Nexia so'ragan obunachilarga 97-yil Nexia 1. Hurmatli obunachilar, arzon Nexia 1lardan qilinglar video degandingiz, mana xudo xolasa arzon videolarga ham, arzon mashinalarga ham keldik. Aka, 97 dedingiz. Motorlarimiz qanaqa? Sonsa? Aha, shu kunda moy yemaydi? Aha, tushunarli. O'zingiz qanchadan beri bo'lmasin mashina? 6 oydan beri. Shu kunda motor qachon qilingan ekan? Organizm egasi 2 oymi bo'ldi degan. Ha, shunda 6 oy bo'lsa 8 oylar bo'lgan ekan, nasib bo'lsa. Xo'p, mashinamiz akam 6 oy oldim, ob minganlar ekan, egalaridan olganda 2 oy oldim motor bo'ldi deb aytishgan ekan. Tushunarli. Shu kunda moy yemaydi aka. O'zimiz shahar ichida yurgan mashinmi yo'q? Ana o'z zarbdor Dashtobod shahar qatnay ekan mashinmi? Dashtobod. Xo'p, mashinamiz Dashtobodga taxmin qilib aytdim aka lekin. Xo'p, mashinamiz Dashtobodga qatnaydigan mashina ekan. Dashtobod o'zidami? Ha, tushunarli. Mashinamiz Dashtobodda o'zida yuradigan mashina. Tushunarli. Bir ko'rib o'tinglar. Aka, keling, orqa balonlarni ko'rsatib beraylik bitta. Zapas qanday qiladi? Gaz balonlari. Ana bu mashinamiz balonlari. Balonlar hammasi bir xil, ha? Yangi bir xil hammasi. Charmxo'y ekan-a? Charmxo' balonlar. Taglarini ko'rsataylik. Yo'chilarda mana bari Nexia 1 endi chirgan yo'chilar bo'ladi. 97-yil yili. 100 tali balon. 90 tali gaz balonimiz bor ekan. Pol holatlarimiz yaxshimi aka? Ana bu pollar. Zapaska damkrat hamlasamiz bor-a? Aha, tushunarli aka. U gaz balonimiz ham hali srogi bormi? Ana bu mashina salon holati.
Moşnamız Super Salon. Pasta Lilo'nun koruyucularımız bor. Tipan kurası ama tipada bagajlarımız diyeyim. Adnoy rullar, ana bu salon holatimiz. Aka, narxini ayting buni. 35 kelishi berayotgan joy bo'ladi. Aha. Moshina shu kuni dashtab o'tdi moshinasi dedingiz-a? Aha. O'zingizning nomingizda laboyni ko'rasizlar, laboyda bitta ikkita pitna jo'chalar bor. Laboy almashmaganmi aka? Aha, laboy almashmagan ekan. Tushunarli. Aka, birinchi bozor chiqdingizmi? Ikkinchi. Ikkinchisi qancha bermadingiz? Sizga faqat naqdgami? Xolasa variantam. Vikiko, Pikiko surayotgan akalar bor-da. Xo'p, unda keling aka, yaxshiroq. Hurmatli obunachilar, Vikipga ham akam imkon bor debdilar. Ega ham xudo xolasa gaplashamiz debdilar. Boshidan qancha pul beradi? 20 bersa. Ha, boshidan 20 bersa, keyin ega mayda-mayda qilib bo'lib beraveradi-da. Misolchi 2 oy beradimi, 3 oyda beradimi? Xo'p, hurmatli obunachilar, moshinaning narxi 35 million. 20 million oldindan to'lov qilasizlar, xudo xolasa egini keyin mayda-mayda qilib akamga xudo xolasa egini o'zining variantlarining kelishlari ham bo'ladi. Naq pulga sanasa, aka qanchaga xudo xolasa ish bitadi? Qancha bir 30 laga bitadimi ishi? Xo'p, hurmatli obunachilar, xudo xolasa 30 laga ish bitadi debdilar akam. Yana ham kelasizlar, moshinani ko'rasizlar, xudo xolasa egini akam o'zlari bilan kelishlari ham bo'ladi. Telefon nomeringiz? 90 li 643 88 14 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka rahmat, bozoringiz bo'lsin. 0 litrli qatorga keldik akalar, 0 litrlardan davom etyapmiz. 2005-yil 07 Jiguli. Moshina holatini bir ko'rib o'tasizlar, umumiy holatini. Moshinamiz faqat akam fitnolari bor debdi, kraskasi radni o'ziniki turibdi debdilar. Aka, motorlarimiz qanaqa motorlar bular? Nechiniki bu motor? 03mi? Xo'p, moshinamiz 03 motor. Qachon bo'lgan aka oxir marta? 4 oy oldim. 4 oy oldim bo'lgan. O'zingiz aytganmisizlar? Ha. Aha. Shu kunda motor mo'yimaydi? Yo'q. Aha, radiatorlar qanday radiatorlar? Hamma joyi zo'r ekan. Sudamasi frisi ham? Antifriz. Moshinamiz antifriz ekan, radiatorlar ham yaxshi debdilar. Akkumulyatorlar ham yaxshi aka. Metandan propandan? Moshinamiz propanda ham benzinda yurar ekan moshinamiz. Mana bu joychalarni ko'rib o'tasizlar. Aka, bagaj ochib yuboring bitta endi. Qo'llarda ham bitta ko'rsatib yuboringlar. Moshinamiz mana bu balon holatlari. Balon hammasi bir xil? Hammasi. Balonlar hammasi bir xil. 80-90% balonlarimiz xudo xolasa yaxshi holatda turibdi. Aka, hadoylar ham yaxshi. Zadnimos to'g'ri yo'q. Yo'q. Xo'p, pol holatini ko'rasizlar mana shu joychasida ochiq joychasi bor ekan. Propanda moshinamiz, benzinda yurishini aytib o'tdilar akam. Zapaska damkrat hammasimiz bor, nasi bo'lsa. Salonlarni ko'rsatib o'tamiz. Moshinamiz salon holatini ko'ringlar. Eshik apshikalarimiz ham yaxshi holatda turibdi hali. Radnoy rullar, ana bu salon holatimiz. Patologlar ham idealni turibdi lekin. Pollarimiz, lilonimlar yo'q, ko'rikchalarimiz bor. Magnitofonlarni ko'raylik. Magnitofon ham turibdi mana. Aka, narxini aytasizmi? 34'ten tepasiga chiqdi. Qancha qildi bozor? Bozorga birinchi marta chiqishingizmi yo'q? Ha, birinchi marta. Aha, erda-berda unisimizni sotaman dedingizmi? Mahallada ham unisimizni sotaman degandirsiz, qanchaga bermadingiz ularga? 33ga. Xo'p, moshinamiz o'zlarining mahallasida 33ga berilmagan ekan, 34'ten tepasiga xudo xolasa gaplashamiz debdilar. Telefon nomeringiz? Telefon 95li 007 4242 007 4242 nomerlarga telefon qilasizlar. Akalar rahmat. Hurmatli obunachilar, 31 so'ragan obunachilarga 31 105 mashinamiz kelibdi Jizzax mashina bozoriga. Hop, amakijon kraskasi top-toza dedingiz-a? Toza. Kraska toza. Baribir endi yerda bir yerda chaqachuqlari bo'ladi-a? 10% 15% mana bu endi pitnolari bor-ku? Ha, sattik. Mana sherlarga hozirroq nozroqqa tekkan joylari bor ekan, lekin mashina kraskasi radnoy turibdi debdilar. Bunaqa endi chaqachuq yo'chalarga baribir qilingan mashinamiz. Aka, bitta so'raylik, buni ochib ko'raylik. Nechtalik gaz balloni? 100talik. Xo'p, moshinamizda 100talik gaz balonlar bor ekan, ana ko'rib o'tasizlar. Pollari ham yaxshi, xudo xolasa. Zapaska damkrat kuruch hammasi beriladimi? Aha, tushunarli. Ishingiz shunka bo'lgan bo'lmaganmi? Shunka yo'q. Shunka bo'lmagan, ha?
Moşinamız balonlarını kuruyorlar. 95 de baktık en yerine. 2005. 2005. Moşinamız salon kolatını bir kuru butasılar. Oynayarak olursa bana elektronik, skor içecek. Hemen esnamız joy joyda durup da. Hiç kanaka salonda uzgarışlar bulmagan. Motorlar üç günden boyu miydi? Yok. Hadi oylar yaşlı mı? Aha. Labo oynamızda bana kurasa iki de üçte çaka çıkıyor joycaları bırakın. Toş deyken. Şimdi bunun üstünün torşu nasıl? Bunun arka kança? Beş yarım yapmış. Beş yarım insürü hepsi kilişi bilirken joy burada. He. Hayırdır moşinası üç günde? Yan girdik. Moşinamız Sardaryo yan girdi moşinası. Kuru butasılar. Keçe çıktınız mı Sardaryo'ya? Keçe Sardaryo'ya çıktınız mı? Kaç ayı bilmediniz? Keçe çıkmadım. 55 milyon kaldı. Aha. Nahmadı? Nahmadı. Hop, moşinamız 55 milyon buganakken bozordu. Bir iş mi yaptı ama ki? Hazinin kaç çama? 5 de. Tanrı lan, 5 milyon. 60 milyon da. Hürmetli obunaşlar, moşinamız narh 60 milyon som. O kırıkta olası deyip 55 milyonga birilmegen moşinamız. Ama ki can telefon numarı zeytlas. Üçlük. 93'lük. 705. 705. 0031. 0031 numaralarına telefon kılasılar. Rahmet. Bozuruz bir sonu. Hürmetli obunaşlar, nevalardan doğum itamız. 80 niçirdiniz? 87. 87. yıl. Kraskamız opşi, bugan mı? Yok, kılınmagan. Radnoy mu hali kraska? Hop, moşinamız kraska sem sal kırar oken, kraska radnoy deyip ayıt ettiler. Şpaklövka udar pudar degen joylar yok mu? Ya bor çakır çukurlar. Çakır çukurlar. Bora onda udar degen joy yok an sırasına. Düşün harla. Avara ne moşinmaz? Ana moşinmaz. Ama kim moşinalarını kurdular? Yani turta razet kileymiş dedi. Turta balonun tortadı deyiptiler. Gaz balonu işleri bunda? 80 tali. Tayda mı? Gaz balonumuz? Hop tayda de deyiptiler. Ana gaz balonlar. Bula zadnemiz tovuzda yok mu? Zadnemiz tovuz yok mu? Zadnemiz tovuz yok mu? Yok. Aha karokkale yakışı ha? Ana bu balon halatı. Hop, moşina periodok, meridok, hamma narsalar ishlaydi debdilar, ama kim biz xarajat debdilar. Ana moşina salon holati. Aha, shunarlar, lilonlar, ko'rikchalarimiz bor ekan. Tepada bagajlarni ham ko'rib o'tdilaring. Laboy almashganmi? Laboy. Laboy almashgan. Almashgan. Hop, keling. Narx qancha buning? 35. 35. Kelishib bergan joy bo'ladimi? Ha, bor. Motorlar nechil motor? O'zinikimi? O'ziniki. Aha, 06 nika. Moyim edim? Yo'q. Qachon bo'lgan, hurmatli? Halap ketgan chiqqan yo'q. Radiatorlar ham yaxshi. Xo'p, zadni bo'lsa o'z yo'q dedingiz. Hammasi joy-joyda dedingiz. 35 kelishib berayotgan joy bo'ladimi? Bor. Aha, qayerda mashinasiz? Shahardagi. Mashina shaharda mashinasiz. Tushunarli. Telefon nomeringiz. Telefon nomer. 97lik. 97lik. 328. 328. 3018. 3018 nomerlariga telefon qilasizlar. Amaka, rahmat. Mayli, rahmat. Hurmatli obunachilar, gaz 53 yildan davom etyapmiz. Yili 91-yil, ha? 91-yil gaz 53. Ana mashinamiz holati. Aka, motorlar qanaqa motor? O'zinikimi? Motorlar o'zinikim. Moyim yemaydim. Yo'q, yo'q. Motorlar moyim yemaydi. Radiatorlarda ana jaluziyalarimiz ham bor ekan. Radiatorlar ham yaxshimi? Motor qachon motor bo'lgan aka, oxirmatda? Yozda. Shundan keyin o'zimni yursin. Moyim yemaydi shu kunda. Zarni emas qanday aka? Zaten o soğuz yok. Ramala çi? Ramala bütün. Ramala bütün mü? Karokkala çi? Karokkala mı yakışı? Şunu harlaka. Balon halatını koyuyorlar. Bana bu oldu balon halatı. Oldularımı sal çerçekenekken. Bana bu orka taraflar. Orka taraflar illige illik turup da. Benimce büyüyorum. Ravatta moşinasıka uçuk yaptı. Şimdi bize cizlakta ravatlı bollar. Benim de pres kubrağı taşıyadı. Ake ramala bütün dediyiz ha? Ha bütün. Ramalarımız bütün. Oldu bollaka. Bana bu salon halatı. Tipada kolonka, magnetofon, hamma narsamiz bor. Aka, narxini ayting buni. Narx 55 million kelish berayotgan joy bo'ladi. Qayerda mashinasi aka? Jizzaxdagi. Qayerdagi? Ravatmi, Ardashxonmi? Shahar. Shahar ham, Zomin shaharda mashinasi. Tushunarli. Priz tashib yurgan mashina aka bu yo'q. Tushunarli, yukda yurgan mashina. Shu kunda xarajati yo'q dedingiz. Yo'q, yo'q. Aha, narx qancha dedingiz? 55 kelishib berayotgan joy bo'ladi. Aha, faqat naqdga mi aka? Naqdga. Yo, bir ikki kishi nasiya qilsa-chi? Xo'p, mashinamiz variantga yo'q, faqat naqdga debdilar. Telefon nomeringiz? 99. 99lik. 556. 552 23. 92 23 nomerlariga telefon qilasizlar. Oxiri bular qancha qadolasiz?
Kelishgan joy bo'ladi, ha? Xo'p, kelishgan joy bo'ladi debdilar. Aka rahmat, bozoringizni bersin. Xo'p, zil so'ragan obunachilarga 91-yil zilimiz bor. Amaka assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Savollaringiz yaxshimi? Ana mashinamiz. Aka, bu Ural motorimi bu? Qanaqa motor bu? Zil duziniki, ha? Aha, qachon bo'lgan oxir marta? Hali mo'l ochilmagan. Yaxshi lekin. Radiatorlar yaxshimi? Radiatorlar suvda, ha? Aha. Xo'p. Balonlar yangi holatda ekan oldi. Orqa balonlar endi o'rta holatda. Zadning ostida ovoz yo'qmi? Mhm. Korobkalar yaxshi? Ramachi. Rama butun. Tushunarli. Ana mashina. Eshitdilaring mashinaning hamma joyini. Orqadan ham bir ko'raylik. Assalomu alaykum aka. Salonlarni ko'rsataylik aka, keyin qolganlarni aytib o'tamiz. Ha, sal pastroq bo'lish kerak ekanda. Xo'p, tepada ko'rasizlar mana shunqalarimiz bo'lgan mashina, obshipka qilinishi kerak. Magnitofon, kolonka, ana bu salon holati. Aka, buni narxini ayting. Salonni. Narxini. 9000. 9000 kelishib bergan joy bo'ladi. Qayerda mashinasiz? Zomin. Mashinamiz Jizzax Zominda mashinasi 9000 kelishib bergan joy bo'ladi. Telefon nomeringiz? 94-lik. 579. 0494 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka, rahmat. Bozoringizga bersin. Hurmatli obunachilar, Nexia 2 so'raganlarga Nexia 2 lardan davom etamiz. Xo'p, yili 2014-yil, narxi 6400. 99-lik 470 07 03 nomerlarga bemalol telefon qila olasizlar. Mashinamiz kapot almashgan, krilo o'ziniki qilingan ekan. Xo'p, bu tarafni ko'raylik, bu taraf usritil o'ziniki turibdi. Bu tarafi ham mana-ku, o'tasizlar. Aka, motorlarchi? Motor bo'lgan bo'lmagan? Motor qilingan. Motor qilingan. Moyimaydi? Tushunarli. Qachon qilindi aka? Motor 2 oy bo'ldi. 2 oy bo'ldi, tushunarli. Qolgan hamma narsasi joyida, ha? Xadavoylar orqadan nechta 100 tali balonlarimiz? Bo'ldi, tushunarli. Ana bu balon holatlari, balonlarimiz ham o'rta holatda. Xo'p, 100 tali gaz balon mana ko'rasizlar, ichlariga o'tmaganligiga akam ochib qo'ydi hamma yo'qni. Zapaska, damkrat, kulish hamma narsasi bo'ladi. Salonlarni ko'rsaylik, ana bu salon holati. Rullar, ana bu tablo holati, ana bu mashinamiz holati. Mashinamiz super salon ekan. Aka, qanisiz? Probeg qancha bo'lgan buni? 400 ming. Probeg 2 kurov bo'lgan, tushunarli. Narxi 6400. O'tibekan joy bo'ladi. Chiqib ketgan ekan. 6000 ga bermadik. Ozgina qo'shib berib olamiz. 6000 dan o'tadimi xudo xolasa tepaga. Xo'p, mashinamiz 6000 dan tepaga qilasizlar, xudo xolasa ish bitadi debdilar. Pastdagi nomerlarga telefon qilasizlar. Aka rahmat. Hurmatli obunachilar, Nexia 2 lardan davom etamiz. Xo'p, mashinamiz 2015-yil, 7300 kelishib bergan joy bo'ladi. Bu ham boyaga akam bilan bitta mashina. 99-lik 470 07 03 nomerlarga telefon qilasizlar. Bunda qayerda bor? Kraska, praska? Pitno, orqa kirlarda pitno bor, ha? Qolgan joylar radnoymi? Konditsioner, panditsioner hamma narsa ishlaydi, ha? Tushunarli. Motorimiz qanday aka? Motor yaxshi. Motor moyimaydi, ha? Yo'q, yo'q. Aha, tushunarli. Bo'lganmi, bo'lmagan? Motormi? Ha. Yo'q, motorlar bo'lmagan. 190 ming. Mashinamiz salkam 2 kruk, hali mashina motor bo'lmagan debdilar. Ana mashina holati. Zapaska, damkrat, kluch, pollarda mana ko'rasizlar, mana bu yerda shunqachalari bor, mana bu ichki holatlari. Balonlarni ko'rsataylik, mana balon holatlari, balonlarimiz ham o'rta holatda, ana bu salon holati. Aka, buni ham narxidan o'tib berayotgan joy bo'ladi, ha? Qancha? Tiniq 7 ga bo'ladimi bu? Yo, undan tushib berasiz. Sal qo'shsa beraveramiz 7 ga. Yo'q, aka, sal qimmat emasmi? Mosha yaxshi. Xo'p, 2015 bo'lsa, 7100 mi? 100 bo'lsa beraveramiz. Xo'p, mashinaning oxirgi narxi 7100. Akam nomerlariga telefon qila olasizlar. 99 470 07 03 nomerlariga. Hurmatli obunachilar, naqd pul yoki Wikipedia so'ragan obunachilarga mana Wikipedia'dan ham keldi. Xudo xolasa ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Bunisi ham Wikipedia, bunisi ham Wikipedia chiqargan. Endi unisini ham bir so'rab ko'ramiz. U ham Wikipedia yozib qo'yibdi lekin unisini ham bir so'rab o'tamiz akadan. Xo'p, mashinamiz 2007-yil ekan. 1.5 motorlar. Ana bu gemoroy holatlari. 2007. Kraskasi qanday buni aka? 50% kraska, rullar gidravlik, motorlar. Ayqana hozir akani o'zidan bir podrobniy so'rab o'tamiz ayqana. Ana mashinamiz. Salonlarni ko'rsataylik, ana mashinamiz salon holati.
Salonlar super salon ekan mashinamiz. Ana egasi aka, ana shapkali ekan. Ana rullarimiz, tablolar, magnitofonlar almashgan, skor richak, registratorlar hamma narsasi bor. Aka buni boshidan qancha edi? 20 million to'lov. Boshidan 20 million to'lov. Qolganini 2 million 800 mingdan oy-moyiga kelishaverasiz akam bilan. Keyingi mashinamiz yana bittasi 2009-yil rangi pastda bir xil ikkalasini ham. Bunisi 2009, ana ko'rasizlar gibrid motorlar. Bugün kechki harakat qilamiz aka, bo'lmay qolsa ertaga chiqadi. Ana mashinamiz. Bular ham menimcha kraskasi bor. Aka, buni kraskasi qanday? Olmuş o'yiz kraskamiz bor ekan bunda. Ko'rdilar ham mashinani, balon holatlari o'rta holatda. Taglarini ham ko'rsataylik. Mashinam super salon ruler, ana bu tablo holatlari. Magnitofon radnoy skor richak. Salonda hech qanaqa o'zgarishlar bo'lmagan. Sirena holatlarini ham ko'rdilaring. Buni ham boshdan 20 million berasizlar akamga, qolganini oy-moyiga 2 million 800 mingdan akam o'zi bilan kelishib olasizlar. Ana bu pol holatlari. Zapas gabalonlarimiz bor, 100 talik gaz balonimiz bor. Akani chekkada ham sizdanmi? Qaysi? Nari chekkada ham, undan keyingisi? Nari o'zi ham mana ikkita Matisan mark. Matisan sizdanmi? Bo'ldi aka, uni ham boramiz. Nari buni 1.5 dollarni bankdan olib qo'yishga. Boshiga? 24 oy mana nari mashhur. Nari ya? Aha. Bunisi uchun? Naq pulga 70 million to'lab. Naq pulga 70 million, bo'ldi, tushunarli. Bo'ldi aka. Hop, bizga hozir Vikipga so'raymiz akalar, qolganini qo'yaveringlar. 2007-yil. Ana mashinamiz. 1.5 motorlar. Rullari gidrolika ekan bunda ham. Ana bu mashinani umumiy ko'rinishi. Menimcha bularda ham kraskamiz bor lekin. Salonlar super salon ekan. Probegi 1.9, endi o'zinikimi, o'ziniki emasmi? Ayg'in akam o'zidan so'rab ko'ramiz. Tipatsa luklargacha bor. Xo'p, orqasi ochilmadi. Akani o'zidan ayg'ini so'rab olamiz hozir. Xo'p, bu yerda ikkita Matiz bor ekan. Matizlarni ham bitta-bitta mana umumiy holatini ko'raylik. Hozir akani o'zidan so'raymiz, akam. Oz kim bilandir savdo qilishibdi ekan. Bu ikkinchi matizlari. Bu birinchisini ko'rsanglar, menimcha bu 5 ga o'xshayapti. O, bunisi qulf ekan. Oz akani o'zlaridan so'rab olaylik, akam telefonda gaplashyaptilar. Aka. Mana 95 Nexia qancha? 90? Boshidan? Nexia 1.5 ming dollar bo'lsa, variant chiqdi. Boshidan 1.5 ming beradi, qolgani oy-moy kelishadi. Matizlarchi? Matizlar ham 1.3 dollar chiqadi. Aha. Matizlar ham 1.3 dan berasizlar, qolganini oy-moyga akam bilan kelishasizlar. Telefon nomeringizni aytib olasiz. 90 lik. 296 78 78 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka rahmat, charchamang.